بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم المبحث الثاني شروط الاجتهاد Üçüncü bahs ijtihodnin şartları. Bu kitobda hozir bu mavzu kelishligining sababi haligi xato qilib ijtihod qilgan tavhidda xato qilib ijtihod qilgan odamlarga uzr berilmaydi dedi-ku. Shu uchun o'zi ijtihod nima degan narsaga ham kiryapti. Uni o'zi shartlari nima o'zi? Ijtihodning shartlari nima? Va hadisu idajtahada al-hakim fa asoba va shu hadisning sharhi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlarida bor. Hokim ijtihod qilib to'g'ri topsa ikkita ajr deganlar. Agar ijtihod qilib xato qilsa bitta ajr deganlar. Fal ijtihadu yakunu fil furu'i va laysa fil usul al-i'tiqodiyya. Ijtihod o'zi bu furu'larda bo'ladi. Furu'lar nima degani? Juz'iy masalalar degani. Tahorat masalan, shunaqa narsalar, namoz, roza, zakot, shunaqa narsalarda bo'ladi. Bu e'tiqod usul e'tiqodlarda bo'lmaydi. Ijtihod. Masalan, Allohni yolg'izmi, yolg'iz emasmi, ijtihod qilib bo'lamiz. Yoki ya'ni e'tiqodiy masalalar, qabr azobi bormi, yo'qmi, ijtihod qilib bo'lamiz. Yo'q, unaqa narsalarda ijtihod ketmaydi. Fadlan an usuliddin. Usuliddin endi batariqa alo. Ya'ni haligi tavhid masalasi bor-ku. Xossatan u batariqa alo unda ijtihod qilinmaydi. Va xuddi shunday yana furularda ham hammasida ijtihod qilavermaydi. Furularda ham shunaqasidaki unga bir shariatdan qat'iy dalil bo'lmagan furularda ijtihod qilinadi. Masalan, namoz 4 rakat o'qiymizmi, 5 rakat o'qiymizmi? Ijtihod qilsa bo'lami? Yo'q, shu furulardan bo'lsa ham tahoratni 3 marta yuvamizmi, 5 marta yuvamizmi? Ijtihod qilib bo'lami? Yo'q, furulardan bo'lsa ham ijtihod qilib bo'lmaydigan masalalar bo'ladi, deyapti. Nima ular? Qat'iy dalil bo'ladi unga. Hech ijtihodga o'rin yo'q. Ya'ni ijtihod o'zi nima degani? Kallani ko'proq ishlatish deganida, ya'ni odam shu kuch toqatni sarflashligi degani. Unga hojat yo'q, aytib qo'yibdi ochiq mana. 3ta bo'ladi, 4ta bo'ladi yoki 5ta bo'ladi deb. Nimani qilsa ham, ya'ni shariatda qat'iy dalil bo'lgan juzlarida ham hattoki ijtihod qilib bo'lmaydi. Shuning uchun aytmoqchida, endi qanday qilib endi tauhidda ijtihod qilib bo'ladi? Shuni bilish kerakki, Alloh subhanahu va taolo furularda bayon qilmagan bo'lishi mumkin, lekin tauhidda bayon qilmagan joyi qolmagan. Furularda insonlarga kenglik bo'lsin deb bayon qilmagan ataydan. Nima uchun? Chunki buni qilsa ham, buni qilsa ham kenglik bo'lsin deganda. Endi lekin tauhid masalasida esa unaqa keng bag'rilik yo'q. Mana shu tauhid farmada ba'dal haqq illa dalal degandek, haqdan yo'q zalolat bo'ladi. Shuning uchun Alloh o'zi hammasini bayon qilib bergan tauhid masalasini. Unda shuning uchun ijtihod yo'q demoqchi. Fala yajuzu an yujtahada fi adad rak'ati solat. Masalan, namozda rak'atlarni adadida ijtihod qilinishi joiz emas-ku. Nima uchun? Chunki qat'iy dalillar bor-da unga. Xuddi shuning namoz o'zi farzligida ijtihod qilish joiz emas-ku. Farzmi, sunnatmi namoz? Hojati yo'q unaqa ijtihodga. Va xuddi shuningdek, haj vojibmi yo'qmi? Mutlaqo o'rinsiz ijtihod bo'ladi, kim ijtihod qilsa bunga. Shu to'g'ri topamiz endi, tasavvur qiling, bitta odam hajda ijtihod qilibdi-da topibdi. Haj vojib emas deb chiqibdi. Ijtihod qilibdi endi, xato qildimi bu? Xato qildi. Endi shu nima bo'ladi? Bitta savob bo'ladimi? Kofir bo'ladi. Bitta savob qayerda unga? Shundan bir katta dalil chiqyaptiki, yuqoridagi hadis hamma ijtihodga ketavermaydi. Ijtihod qilsa-da to'g'ri topsa ikkita ajr, ijtihod qilsa-da xato topsa bitta ajr deb hamma hadisni shunga tushiravermaydi, ya'ni. Va shunday masalan, ro'zada farzmi, farz emasmi? Ijtihod qilib chiqib turibdi masalan. Savob bo'ladimi endi, xato qilsa ham. U balki kofir bo'ladi. Va xuddi shunday fahsh ishlarda, haromligida ijtihod qilib chiqyapti. Hech qanaqa savob yo'q unga. Va bu shariatda qat'iy dalil bo'lgan masalalar shunga o'xshagan. Fa mahallul ijtihad fi juz'in yasirin fi shariat. Demak, ijtihod o'rni shariatdagi bir kichkina bir juzlarda bo'ladi. Ularki bir amaliy bir juzlarda bo'ladi, amaliy ishlarda, ya'ni. Unga bir shariatdan qat'iy bir dalil kelmagan ishlarda ana unda ijtihodga o'rin bo'ladi. Ammal mujtahidu falabudda an yakuna jami'an li alati al-ijtihad. Ammo o'zi mujtahid degani esa ijtihod sabablarini jamlagan bo'lish kerak. Ijtihod asboblarini jamlagan bo'lish kerak. Ya'ni ijtihod işte, dehqon ketmoni lapatkasi bo'lish kerak bo'lgandek, o'sha mujtahidni ham shu Qur'on sunnatni kavlashtirish uchun asosiy bir asbobi bo'lish kerak qo'lda. Bu aql va ilm deyiladi, farosat deyiladi.
quruq dehqonchilik kasbini bilgan odam dehqon bo'lib qolmaydi, asbobi kerak. Xuddi shunday Qur'on sunnatni yodlab olgan odam ham mujtahid bo'lmaydi, yodlab tashlagan bo'lsa ham. Masalan, Qur'onni yodlab tashlagan deydi, siyqoq sittadan deydi, sanadi bor deydi, kerak bo'lsa deydi. Bu odam mujtahid deyilmaydi, u odamda xo'p o'sha yer bor, uni ishlatishni bilmaydi bu odam. Unga shu asbobi kerak bo'ladi. Aytayaptiki, shuning uchun ham mujtahid mujtahidlik asboblarini jamlagan bo'lish kerak. Agar ijtihod asboblarini jamlagan bo'lmasa, bu odam gunohkor bo'ladi ijtihod qilsa hattoki. Gunohkor bo'ladi. Qayerda savob unga? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar hadisda, qozilar 3 xil bo'ladi deganlar. Ikkitasi jahannamda deganlar. Ijtihod qilamiz qozilar ham? Qozilar ham ijtihod qiladi. Ana shu 3 xil bo'ladi, o'sha ikkitasi o'shandan jahannamda deganlar. Shulardan biri jaholat ustida hukm qilgan. Bilmasvoylik qilib hukm qilgan. Eng katta dalillardan biri ana shu mana. Bitta qozi johillik qilib hukm qo'yibdi-da jahannamga ketyaptimi? A johil ki bu. Nimaga jahannamga ketadi desa, kim qo'yibdi johil bo'lsa unga aralashishlik degani. Johil bo'lsa johilligini qilsin edi, men johilman desin edi. Uzr bo'layaptimi yo'q shuni xatosi hozir mana. Xatosi uzr bo'lmayapti bunga mutlaqo ya'ni. Hech kim aytmagan edi, savob oladi u bishira ham deb. Va yana fahunaka shartoni hadis qisqasi keltirmadi bu yerda, ya'ni hozir o'sha bular bizga kerak joyini keltirdi hadisni. O'sha qozlarni biri jahannam, uchtasi zikr qilganlar, ikkitasi jahannamda, bittasi esa jannatda deganlar. Ikkita u jahannamdagi qozlarni bittasi mana shu jahl usti hukm qilgan, ikkinchisi ilm usti hukm qilsa ham bir shaxsiy manfaati uchun zulm bilan hukm qilgan. Ya'ni nohaq hukm qilgan, bilib turib. Bu ham jahannamda deganlar. Ikkinchisi bilim ustida haq bilan hukm qilgan. Ana u jannatda deganlar. U nima? Bilim ustida va haq bilan hukm qilgan. Fa huwa fi nazida. Funaka shartan hatta yujara al-mujtahid al-muqti. Demak, haligi mujtahid odam xato qilganda ajr olish uchun ikkita sharti bor ekan. Birinchisi o'zi olim bo'lishi kerak, mujtahid. Bu ijtihod asboblarini jamlagan bo'lishi kerak. Jahil odamga shariat unga o'zi ijtihodga albatta izn bermagan mutlaqo. Hech u men savob olar ekanman, bitta bo'lsa ham deb kirishib o'tirmasdi, ya'ni. Ikkinchisi, amaliy juzlarda ijtihod qilish kerak. Hech kim unga Alloh to'g'risida ijtihod qilmagan. Shundan bilasizki, ba'zilar aytadi, mana masalan, aytdi-ku, Ash'ariylik, Maturidiylik e'tiqodidagi Allohning quli bormi, oyog'i bormi degan masalalar. O'sha masalalarda ular ham ijtihod qilgan, savob olgan deb chiqadi ba'zilar. Unaqa emas. Ular ijtihod qilib savob olmaydi, gunohkor bo'lgan. Aytdi-ku, mubtadi kamida. Faqat xilof takfirda deyildi. Nima uchun? Chunki kim huquq berdi Alloh haqida ijtihod qilishga? Mayli o'sha Alloh ta'ala sifatlarida ijtihod qilgan odamda ijtihod olatlari jamlangan deylik. Ya'ni ijtihod asboblari jamlangan, ilm bor, fahm bor, hammasi bor. Lekin o'zi ijtihod qilish o'rniga ijozat berilmagan o'ringa qildi-da u. Toshga borib chopmaydi-ku ketmonni. Yerga borib o'sha ketmon o'tadigan joyga chopadi. Mana bu shuning uchun ijtihod ikkita shartini bilib olish kerak deyapti. Birinchisi o'zi ijtihodni mujtahidlikka yaroqli bo'lish kerak bo'lsa, ikkinchisi o'zi ijtihod qiladigan narsada ijtihod qilish kerak. Ana shunda keyin xato qilsa, u odam bitta ajr oladi. Sizga hujjat qilgan hamma hujjatlar shunga tegishli bo'ladi. Masalan, haligilarni hujjat qilib keltiradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalar jo'natdilar u. La tusalliyanna ahadakum la yusalliyanna ahadukum ila fi bani Qurayza dedilar. Bir talaring asrda o'qimaylar. Borib hamming Bani Qurayzada o'qi asrda dedilar. Keyin sahobalar yugurib ketdi hammas. Keyin yarim yo'lda asr vaqti kirib qoldi. Ba'zilari aytdiki, Rasululloh bizdan shunchaki shoshilishni iroda qilgandi. Asrda o'sha yerda bu, deysiz-ku? O'sha ma'noni aytgan Rasululloh dedi. Rasululloh bizni namozda vaqtini o'qishdan qaytarmagandi dedi-da, vaqti kirgan zahot Bani Qurayzaga yetmagan bo'lsa ham asrda yo'lda o'qib oldi. Qolganlari yo'q Rasululloh nima degan bo'lsa shuni qilamiz dedi-da, asr vaqti kechikib kelsa ham borib Bani Qurayzada o'qidi. Keyin Rasululloh taolo kelishdi-da, xabar qilishdi, Rasululloh kulluku musib deganlar. Hammalaring to'g'ri qilibsizlar, yaxshi qilibsizlar deganlar. Ya'ni bunda demak, Rasululloh hozir inkor qilmadilar ijtihoddagi xatosini. Nima uchun? Chunki mana bu juz'iy, qat'iy bo'lmagan masalada bu. Juz'iy masala, ya'ni nima? Qat'iy bo'lmagan masala ekanlari ham ijtihod qilgan, shuning uchun Rasululloh ekaningni to'g'ri qilib qo'ydilar. Lekin mana bunda unaqangi tavhidda yoki bir qat'iy bo'lgan dalillarda ijtihodga hech qanaqa o'rin yo'q, ya'ni. Fa'inna shari'ata qad ahkamat at-tawhida. Chunki shariat tawhidni o'zi mustahkam qilib qo'ygan, hech tushunmaydigan joyi yo'q uni. Bu dinning asli chunki. Chunki shuni agar aniq qilmasa boshqa nima aniq qiladi? Shuni aniq qilib qo'ygan. Bu e'tiqodning asli bu. Va xuddi shunday ko'p amaliy bir bo'laklar ham shariatda, masalan, faroizlar. Masalan, meros masalalarini Alloh o'zi bayon qilib beradi Qur'onda.
Yoki fahsh ishlarni ba'zi haromligini Alloh o'zi bayon qilib berdi. Nimalar haromligini Qur'onda. Mana bunda ijtihodga o'rni yo'q, hech qanaqa. Va yana wala ma'zuna lil ijtihadi fiha lil mujtahidi al jami'i li alati al ijtihad fadlan anil jahil. Aytibdiki, johil nari tursin, ijtihod asboblarini jamlagan mujtahidga ham ijtihodda izni yo'q narsalarda. U johilga kim qo'yibdi? Mujtahidga izni yo'q, ya'ni. Mujtahid ijtihod qilsa ham gunohkor bo'ladi kerak usunda. فَمَنْ اِجْتَهَدَ فِيهَا فَهُوَ آسِم Kim o'sha ishlarda kiyib olib ijtihod qilaman desa u gunohkor bo'ladi. Olar oyib, unda shubha yo'q. Xuddiki bitta odam masalan, shariat izn bergan narsada ijtihod qilyapti. Ya'ni shariat ijtihod qil degan narsada ijtihod qilyapti bitta odam. Lekin bu ijtihod asboblarini jamlamagan gunohkor bo'ladimi? Gunohkor bo'ladi. Xuddi shunday nargisi ham deyapti. Ijtihod asbobini jamlagan bo'lsa ham, lekin shariat izn bermagan narsada bo'lsa ويام جناح كار بولاد إيجاد اسم جناح كار بولاد ولا شك في ذلك دي. وهذا القدر متفق عليه بين سلف الأمة وأئمتها معنى شو مقدار اتفاق لنجان بمسألة إمام لار سلف لار أرتسدا إمام لار أرتسدا باتفاق لنجان قاضي ياس أنا شو نجي إجمانا نقل قيان أنا بنده حتى إجماع بارد يعني يقال ديك اجتخاط تعريف لار يعني قال الإمام النووي تعليقا على حديث على الحديث إذا اجتهد الحاكم Imom Navoiy yuqoridagi hadisga ta'liq qilgan ekan. Hokim ijtihod qilsa-da, xato qilsa, to'g'ri qilsa degan hadis bor-ku. O'shanga sharh qilib aytgan ekanki, ulamolar aytishgan. Musulmonlar ijmo qilganki, bu hadis shunday hokimlardagi hukmga yaroqli bo'lgan olim hokimlarda degan. Hamma kiyib olib ijtihod qilsa, tajrob ketaveradi degani emas. Hukmga yaroqlik olim hokimlarda. Agar o'sha to'g'ri topsa, ikkita ajr bor. Nima uchun ikkita ajr? Biri ijtihodiga ajr, ikkinchisi to'g'ri topganiga ajrda. To'g'ri topsa. Agar xato qilsa, unga ijtihodiga ajr, xato qilganiga ajr emas, shuni tushunish kerak. Xatoga ajr berilmaydi hech qachon. Nimaga ajr? Charchab, ter to'kdi o'shanga. Nima bo'lgan deyim? To'g'ri topsa ham, noto'g'ri topsa ham o'shanga ajr beriladi. Ha, va fil hadisi mahzufun. Hadisda yana bir mahzuf joyi bor. Taqdiri shuki, agar hokim istab ijtihod qilsa degan ma'no bor. Qolib aytganki, famma man laysa lil hukmi bi ahlin lil hukmi fala yahillu lahu al hukm. Hukmga yaroq bo'lmagan odam hukm qilishga o'zi halol emas u. Hukmga yaroqli bo'lmagan odam. Agar hukm qilsa unga hech qanaqa ajr yo'q deyapti mana Imom Navoiy aytayapti. Johil bo'lib hukm qilsa, balki u gunohkor deyapti. Va uni hukmi ijro qilinmaydi ham. Ha, bu hukm qilibdi, buniki ham to'g'ri deb ketilavermaydi. Bu haqqi muvofiq bo'lgan bo'lsa ham, muvofiq bo'lmagan bo'lsa ham deyapdi. Tasodifiy to'g'ri kelib qoldi, aytaylik men. Bir johil o'zicha bir fatvo berdi. Tasodifiy to'g'ri kelib qoldi. Aytayaptiki, gunohkor o'shanda ham deyapdi. Ha, uni gapi Qur'onga to'g'ri kelyapti-ku desa, yo'q, gap unda emas. Qur'onga to'g'ri kelyapti, to'g'ri. Lekin bu bilmasdan turib gapirgan uchun baribir gunohkor deyiladi. Agarcha to'g'ri topsa ham deyapdi. Bunda o'zi asli hadis bor bunda. Man qala fil Qur'oni biroyihi fa asaba faqat axta'a deyilgan. Bu yoki asar yoki hadis. Kim Qur'onda o'zini ra'yi bilan gapirsa, shunchaki havoi nafsi bilan gapiryapti. Hech narsaga asoslanmay, shariatga. To'g'ri topsa ham gunohkor bo'libdi deyilgan. Chunki ehtimol xato qilib qo'yganda nima bo'lardi? Bir bid'atni chiqararmidi? Ana shuning uchun aytilyaptiki, to'g'ri topsa ham hattoki xato qilibdi, o'z boshimchalik qilgani uchun. Ya'ni Qur'onda o'zini ra'yi bilan gapirgani uchun. Chunki uni to'g'ri topgani u tasodifiy deydi. Mana ittifoqiy degani nima degani? Tasodifiy u. Xuddiki lotariyasiga o'yin chiqqandek bo'ldi u odam degani. Laysat sodiratan an aslin shar'iyyin bu bir shar'iy asosdan sodir bo'lmayapti. Fa huwa asin fi jami' ahkami. Shuning uchun bu odam jamiki ahkomlarida osiy bo'ladi. To'g'rilikka muvofiq bo'lgan bo'lsa ham, muvofiq bo'lgan bo'lmasa ham u rad qilinadi. Hammasi. Unda uzr berilmaydi hech qanaqa deyapti. Faqat ja'a fil hadis fi sunan. Sunanlarda hadisda kelgan yuqoridagi hadis keltiryapti. Qozilar 3 xil bo'ladi. Bir qozi jannatda, ikkitasi jahannamda deyilgan. Shuning uchun ham salaf solihlar hammasi qozilikdan qochgan, shirdan qochgandek. Nima qilaman boshimni otib deganda, ya'ni sizlar rohatini ko'rasizlar, biz azobini ko'ramizmi degan. To'g'ri-da, haqiqatdan olib qarasangiz shunaqa. Odamlar rohatini ko'radi qozilikda. Hammaning muammosi yechilgan. Azobni kim ko'radi? Qozi ko'radi. Xato qilib qo'ygan bo'lsa, boshqa qilgan bo'lsa. Shuning uchun qoch degan, men qozilik qilmayman degan. va qozin qada ala jahlin fa huwa finnar deganlar buni bilmasdan turib hukm qilgan qozi jahannamda deganlar ularda biri o'sha yuqorida aytdik qo'yganlarini summa hada yatakallam an masala keyin imom navoiy yana bir masala haqida gapirdilar hamma mujtahid ham to'g'ri topgan bo'ladimi
yoki mujtahidlarda bittasi to'g'ri bo'ladimi deb keyin aytganlarki, bu ixtilof shundaki, bu juz'iy masalalarda ijtihod qilsa deyapti u ham. Yana shuni ta'kidlayapti Imom Navoiy ham. Ammo tavhid asoslarida unda shubhasiz to'g'ri topgan odam bitta, bunga ijmo bor deyapti. Ijmo amaliy o'tadabi. Shu e'tiborli mu'tabar odamlarda ijmosi bilan bunga ijmo bor, tavhid masalasida hammang to'g'risanib ketavermaydi. Bunda bitta odam aniq to'g'ri topgan. Endi tavhidni ziddi nima? Shirkmi? Ha, endi tavhidda to'g'ri topgan odam nechta deyilyapti? Bitta deyilyapti. Bundan chiqadiki, qolganlar hamma kim bo'ladi? Mushrik kofir bo'ladi degani. Chunki hech qanaqa bu yerda hali bo'laveradi degan gap yo'q. Tavhidda to'g'ri topgan bitta deyapti. Undan keyin ikkinchi o'rtada bir bosqich yo'q. O'rtada qolib ketadi degan joy. Ammo juziy masalalarda bo'lsa bor dedik-ku bosqich. Ya'ni chunki mayli Alloh kechiraman deb qo'ydi uni. Sahib Amnul Ma'bud aytgan ekan, ya'ni yuqoridagi hadisga ta'liq qilib. Yuqoridagi hadis qaysa, mujtahidlar haqidagi hadis. O'shanga ta'liq qilib aytgan. Xattobiy aytgan, xato qilganga ajr berilishi u ijtihodiga u haqni talab qilganda. Innama yu'jaru al-muxti'u ala ijtihadihi fi talabil haq. Ya'ni bu odamlarning xatosiga ajr berilayotgani yo'q. Nima bo'lganda ham haqni izladi shu deb ijtihod qilganiga ajr berilyapti. Chunki uning ijtihodi ibodat bo'ldi-da u, o'tirib boshini qoshlagani ham ibodat bo'ldi uni. U xatoga hech ajr berilmaydi deyapti. Balki u gunohi qo'yilgan xolos xatosini uni. Gunoh olib qo'yildi. Ajr berilgan yo'q xatoga. Mana, demak bu Avnul Ma'bud sohibini gap, Xattobiy naql qildi. Xattobiyning gapini naql qildi. Va hada fi man kana jami'an li alati ijtihad. U ham yana kimga deyapti? Ijtihod asboblarini jamlagan odamga, bu usullarni bilgan olim, qiyos vajihlarini bilgan odamga. Qiyos boshqa ilmlarni biladi. Ammo kimiki ijtihodga o'zi mahal bo'lmasa, ijtihodga o'rin bo'lmasa, ya'ni bu odam mutakallif deyiladi. Mutakallif degani o'zi bilmaydigan narsaga o'zini o'rin turgan odamni mutakallif deyiladi. Qo'ldan kelmaydigan ishga o'zini o'rin turgan odam. Bu odam mutakallif deyiladi, bu xatosiga uzr berilmaydi mutlaqo deyapti. Balki unga xavf bor gunohkor bo'lishligi. Bunga dalil Rasulullohning so'zi deb yana o'kishi ham shuni keltiryapti. Qozlar 3 ta deb, ularda bir donasi jannatda, ikkitasi jahannamda deganlar. O'zini uzr emas, aksincha gunoh bo'lyapti mana. Faza innama huwa fil furu'i al muhtamila lil wujuhi al mukhtalifa. Ana u ijtihodi ham nima deydi bu? Har xil yo'llar, ehtimollar bo'lgan juz'iy masalalarda edi. Har xil ixtiloflar bo'lgan masalalarda. Anaqa narsalarda, asllarda emas. U shariatda arkonlari ummahatul ahkomlarda emas. Ummahatul ahkom degani umumiy hukmlar degani, asosiy hukmlar. Hech bir ehtimolga o'rin yo'q bo'lgan narsalarda ijtihod yo'q deyapti. Hech ta'vilga daxli yo'q bo'lgan narsalarda ham ijtihodga o'rin yo'q. Ta'vil qilish mumkin bo'lmagan narsalarda ham ijtihodga o'rin yo'q. La madkhala fiha lit-ta'wil. Alloh ta'ala asmo sifatlari ham xuddi shu jumladan. Hech ta'vilga daxli yo'q uni. Ya'ni chunki inson bir narsani ta'vil qilishi uchun ko'rgan bo'lish kerak. Ta'vil nima degan o'zi? Ta'vil masalan tush ko'rasiz-u. Tush ko'rganingizda shu o'ngidan keladi. To'g'rimi? Bu nima degani? Xayol nimaga aylandi degani? Voqelikka aylandi degani. Tush o'ngidan kelsa xayol voqelikka aylandi degani. Ana shuni ta'vil deydilar asl lug'atda. Yusuf alayhisalom ham shuning uchun oldiga otalari, akalari, ukalari kelib hamma sajda qilganda nima degan? Hada ta'vilu ru'yaya min qabl. Qad ja'alaha robbi haqqo degan. Mana bu oldingi ko'rgan tushimni ta'vili ana endi haq bo'ldi degan. Demak, bir narsani ta'vil qilyapman deganingiz o'shani voqeligini gapirayapman deganingiz. Endi Allohning asmo sifatlarini kirib qanday ta'vil qilib bo'ladi? Uni ya'ni kim voqeligini ko'rib kelgan? Ana shundan bilasizki, o'zi asmo sifatiga mutlaqo kirish bo'lmaydi, mutlaqo ta'vil qilib bo'lmaydi asmo sifatni. Hech kim chunki uni voqeligini ko'rib kelmagan bo'lib. Unga hech ta'vilga daxli yo'q narsa. Fa inna man axto'a fiha kana g'ayru ma'zurin fil xato'i. Shuning uchun unda xato qilgan kishi xatosida uzr berilmaydi unga. Buni hukmi mardud bo'ladi. Bunaqa odamning hukmi mardud bo'ladi. Endi ular aslida o'sha zalolat ahlini shu siymosi shu bo'ladi. Mana shunaqa gaplarni aytsangiz, bu xusumat qiladi. Xusumat qilishi shuki, haddan oshishligi, mavzudan chiqishligi, masalan sizga odamlarni misol qila boshlaydi. Shundan bilavering, kim sizga Qur'on sunnatdan gapirganingizda odamni misol qilsa, odam haq ahli emas. Chunki Alloh bizga oyatda aytib qo'ygan, biror narsada tortishsanglar Alloh rasuliga qaytaringlar, odamlarga demagan. Bu odamlar keladi-da, masalan sizga Imom Navoiy hujjat qiladi. Imom Navoiy ta'vil qilgan-ku deydi. Haqiqatan to'g'ri. Imom Navoiy Alloh ta'ala sifatlarini ta'vil qilgan. Ibn Hajar ta'vil qilgan-ku deydi. Haqiqatan to'g'ri. Ibn Hajar rahimahulloh ham ta'vil qilgan joylari bo'lgan.
Lekin shunda ham bilib qo'yish kerakki, bundan oldin o'z gapirishdan oldin. Ibn Hajar rahimahulloh qayerda fathul bori edi masalan? Ko'pincha shu Alloh asmo sifatlarini ta'vil qilsa, tayida aytib ketadiki, tariqatu salaf aslam deb ketadi. Ta'vil qiladi-da, ta'vil qilishga. Mana quldan murod qudrat deydida, tagida aytib ketadi, lekin salaf solihlarning yo'li shu salomatlikroq deb ketadi. O'zi tan olib ketadi, salaf solihlarning yo'li salomatligini. Aytmaydi hech qachon salaf solihning yo'li bid'at yo'l deb. Yoki salaf solihning yo'li u kofir bo'lasan unda desang deb ketmaydi hech qachon. Salomat tushib ketadi. Faqat endi ta'vilga kirishib qo'ygan. Shuning uchun u kishini nima deyiladi bunda? Xato qilgan deyiladi, tamom. O'zi tan olib o'tiribdi mana salaf solihlarning. Salaf solihga xilof qilgan kim bo'ladi? To'g'ri topgan bo'lamiz. Xato qilgan, ha, o'sha masalada xato qilgan qanday kuchli olim bo'lsa ham qat'iy nazar. Ibn Hajar bo'ladimi? Imom Navoiy rahimahulloh bo'ladimi? Ularga tana yo'q, xato qilgan. Mayli, lekin uni xatosiz inson ergashmaydi. Chunki yuqorida aytdik, bu mutlaqo ta'vilga daxli yo'q bo'lgan narsalar dedik. Xo'p, o'shalar endi unda gunohkor bo'lganmi deydi? Xato qilgani uchun asli gunohkor bo'lish kerak edi ham, uni Alloh biladi. Lekin biz shu e'tiqoddamiz, shu narsada xato qilgan odam nima bo'ladi? Gunohkor bo'ladi. Xo'p, ular xato qilgan bo'lsa gunohkormi desa, o'shalar zino qilsa gunohkor bo'larmidi masalan, auzubillah. Yo'q, bo'lmasmidi. Ularga olib qo'yilganmi, zino qilsanglar sizlarni kechirib yuboraman deb masalan. Ularni men tuhmat qilmayapman, masalan deyapman ya'ni. Xato bo'larmidi, gunohkor bo'larmidi, bo'lar edi. Xuddi shunday deyiladi. U Alloh huzurida. Faqat Alloh subhanahu taolo fazli keng zot insonni savobiqiga qarab muomala qiladi. Oldin o'tgan o'tmishdagi xizmatiga qarab. Ana bu insonlarni shunaqangi xizmati kattaligidan bu asoratlari, ya'ni qoqilishlaridan Allohdan umid qilinadi. Alloh ularni shaxsini kechirib olgan bo'lsin deb ya'ni. Chunki hamma inson bir nimadadir xato qilishi kerak-da, Rasululloh aytganlaridek, hamma insonga ya'ni lavlam tuzni bu lazahaballohu bikum va laja'a bi aqvamin yuzimun fayastagfirun fayaghfir lahum degan. Agar sizlar gunoh qilmaganlaringda, Alloh bir sizlarni yo'qotib, gunoh qiladigan odamlarni olib kelib, ularga istig'for aittirib, ularni keyin kechirardi degan. Mana bu olimlarimizni biz bilamiz, masalan, o'g'irlik qilmagan, zino qilmagan, aroq ichmagan, g'ibat qilmagan, bunaqangi fahsh munkaratlardan yiroq bo'lgan. Ha, nimadir xatosi bo'ladimi? Yoki farishtami bular ham? O'sha nimadir xatosini Alloh ularni shunda qilib qo'ygan mana. O'shanda ular bir xatosi bor, ya'ni. Va hada inma huwa fil furu' muhtamil wujuh, demak, fa inna man axta'a fiha kan ghayr ma'zuf fil khata'. وكان حكمه في ذلك مردودا انتهى وش عمل المعبود شاهدان كيلترده قلت ويراجع ايضا فتح الباري وغيرها من كتب الحديث فتح الباري وباشقى حديث كتاب لارن مراجعات خلنسن ديب لا اجتهاد في القطعية شنا نشقتك ديميك قطعي مسألة لرده اجتخاطك ورن يوق قال الإمام الشوكاني نقلا عن الغزالي الإمام الشوكاني نقل قلت غزالي دان اجتخاط تعريف دا يتكنك وكشا يتكن لركي استفراغ الوسع في النظر فيما لا يلحقه فيه لوم ma istifroq al-us'i fi ijtihod shuki deyapti bir odam bor kuchini bo'shatadi bor kuchini sarflaydi o'sha ma'lumot tegishlik bo'lmagan narsalarga nazar qilib ma'lumot tegishlik bo'lmagan narsalar degani ya'ni shariat ma'lumot qilmagan narsalarga bu nima demoqchi bu bilan shariat uni qat'iy hukm qo'ymagan shariat qat'iy hukm qo'ymagan narsalarga nazar solib o'shanga bor kuchini sarflaydi mujtahid shu degani tamomiy kuchini sarflashi bilan bo'ladi deyapti. Bu fahva sabilu masailil furu deyapti. Bu juz'iy masalalar yo'lida bo'ladi, ijtihod deyapti. Juz'iy masalalar yo'lida. Shuning uchun ham bu masalalarda masailul ijtihod deyiladi. Juz'iy masalalar, ijtihod bo'lgan masalalar deyiladi. Va nazru fiha mujtahidan va o'sha masalalarga nazar solib fikr qila oladigan odamni mujtahid deyiladi. Va esa hakada halul usul. Usul holi esa unaqa emas deyapti. Ya'ni usullarda unaqa ijtihod qilinmaydi asoslarda. Intaha. Va minhum man qol ba'zilar aytganki ijtihodni ta'rifida istifroghul faqihil wus'a li tahsili zannin bi hukmin shar'iyyin fazada qoida zanni li annahu la ijtihada fil qat'iyat. Ba'zilar aytayaptiki ijtihod shuki faqih odam bor kuchini sarflaydi. Bor kuchini sarflaydi bir gumonni hosil qilishga. Shar'iy hukm bilan bir gumonni hosil qilishga. Ya'ni o'zicha bu gumon shunaqa gumonki, g'olib zon deyiladi. Ya'ni aksar gumon. Aksar mening gumonimcha to'g'risi mana bu deb aytadi-da, shu xulosaga kelish uchun bor kuchini sarflaydi dalil bilan u ham. Havo nafs bilan gumonini topmaydi. Shu dalillarni oldiga qo'yib qo'yadi-da, aytadiki, mana dalillarga binoan mening gumonimni aksarida shu to'g'ri bo'lyapti deydi. Ana shu ijtihod deyiladi. Hozir mana bu ta'rifda gumon degan joyini qaytlab ziyoda qilindi, chunki qat'iy narsalarda ijtihod yo'q-da. Ana shunaqangi gumon bo'lgan narsalarda nima bor? Ijtihod bor, deyapti.
وإذا عرفت هذا كلام الإمام الشوكاني فالمجتهد هو الفقيه المستفرغ لوسعه لتحصيل ظن بحكم شرعي. Demek ana shuni bilsangiz İmam Şavkani kelamını bilgen bu sen deyipti. Şundan böyle olur ki müştehid kim dese bor kuşunu sarfle edigen fakih digen. Bu şer'i bir hükümünü güman bilen hasıl kıladı. Güman digen karaka güman bu galib zanda. Güman üç kıl buladı. Şunu çoğun varış gerek. Güman mercuh güman var. Bu hiç kendi inabatki alınmaydı. Mercuh güman digeni 50 faizden pes buttur siz nazizde. Bunu nima deyiladi? Shak deyiladi. Shakdan ham past. Buni haqiqiy gumon, vahm deyiladi. Xayol shunchaki siz. Endi 52 50 bo'lib turgan gumon bor. Buni nima deyiladi? Shak deyiladi. Bu bilan ham hukm sabit bo'lmaydi. Zon bilan hukm sabit bo'ladi shariatda. Qanaqa zon bilan? 50 dan oshgan zon bilan. Ya'ni sizning e'tiqodingizda shu 50% dan ziyoda shuroq to'g'riroq bo'lib turibdi masalan. Ana shu nima deyiladi? G'olib zon deyiladi. G'olib zon bilan shariatda hukm sabit bo'ladi. Haligi masala ham shundan kelib chiqadi. Xabar vaqt zonni ifoda qilar ekan, shuning uchun aqida olinmaskan deb yuradi-yu. U o'sha zonni tushunmasligidan kelib chiqadi. Xo'p, xabar vaqt zonni ifoda qiladi, unda shubha yo'q. Ya'ni ana mutawatir hadisga o'xshagan yaqin ilmni ifoda qilmaydi, lekin xabar vaqt g'olib zonni ifoda qiladi. Sen o'ylayotgan shakt emas, ya'ni sen o'ylayotgan shakt emas. Ahli sunna va jamoa yo'lda shunaqa. Qanaqa zonni ifoda qiladi? G'olibi azonni ifoda qiladi. Ha, endi uni o'zining dalillari bor. Qaydan olding bu gapni desa, uni boshqa o'zini dalillari ko'p, ya'ni. Qala fil mahsul mahsul kitobida aytgan ekan. Al-mujtahid fihi huwa kullu hukmin shar'iyyin laysa fihi dalilun qati'un. Al-mujtahid fihi mujtahid emas ekan. Al-mujtahadu fihi ya'ni ijtihod qilinadigan narsa. Shuki nimada ijtihod qilinadi? Har qanday bir shar'iy hukmda unga bir qat'iy dalil kelmagan bo'lsa, o'sha narsalarda ijtihod qilinadi. Qat'iy dalilda ijtihod qilinmaydi, deyapdi. Biz shar'iy hukmda ijtihod qilinadi deb aqliyotlardan saqlanyapmiz biz hozir. Bu kalom masalalaridan. Bu kalom masalalarida ya'ni ijtihod qilib o'tirilmaydi. Bu falsafachilarda ish. Shar'iy hukmda ijtihod qilinadi. Kalom masalasidagi ijtihod degani, mana ular kiyib olib masalan arazida, zotida deb yotadi. Mantiqdagi masalalar. Mantiqdagi masalalar bizda ishimiz emas hozir edi. Shar'iy hukmda ijtihod qilinadi. Unga yana shariatda qat'iy dalil bo'lmaydi, deyapdi. Yana biz qat'iy dalil bo'lmaydi degan gapimiz bilan saqlanyapmizki, masalan, namozlarning vojibligi, zakot vojibligi va ummat ittifoq qilgan buyuk shariat masalalarida yo'qligiga demoqchi yana. Ijtihod yo'qligiga. Anaqa narsalarda ijtihod yo'qligiga ishora qilyapmiz. Ya'ni qat'iy narsalarda ijtihod yo'q deb. Demak, shunda 7-chi masala kelib chiqdi. Ixtilofu fil masail lati kullu mujtahidin fiha muzib. Endi shundan ulamolar yana ixtilof qilishgan, hamma mujtahidning gapi to'g'ri deydigan masalalar, ular qanaqa masalalar bo'ladi? Masalan, kim olib aytiladi-yu, buni ham to'g'ri, bu ham to'g'ri deyiladi. O'sha qanaqa masalalar bo'ladi? Wal masail lati al-haqqu fiha ma'a wahidin min al-mujtahidin. Va yana haq bir dona mujtahidda bo'lgan masalalar qanaqa masalalar bo'ladi? Buni ham shu savol tarzida tashlayapti. Va xulosa kalom nima shunda? Ana shu ikki bir bo'limga bo'linadi. Birinchi bo'lim aqliyotlar. Aql bilan sabit bo'ladigan narsalar bir necha turli bo'ladi. Birinchisi ma yakunul ghalatu fihi mani'an min ma'rifatillahi va rasulih. Shunday bo'lsa-ki bir masalalar. Unda xato qilib qo'yish Alloh va rasulini tanishdan man qiladigan darajada bo'lsa. Shunaqa masalaki, unda xato qilib qo'ysangiz Alloh rasulini tan olmay qolasiz. Masalan, Alloh taoloni bilishlikni isbot qilishlik to'g'risidagi ilmlar, tavhid ilmlari, Allohning adolatlilik haqidagi ilmlar. Shunda bitta odam xato qilib qo'ysa nima bo'ladi? Kofir bo'ladi, to'g'rimi? Mana shunaqa masalalar bo'ladi. Qalu fa hadhihi al-haqqu fiha wahidun. Mana bu masalalarda haq faqat bir tomonda bo'ladi. Kim shuni to'g'ri topsa, haqni to'g'ri topgan bo'ladi, kim shunda xato qilsa kofir bo'ladi, deyapdi. Ijtihod qilsa ham kerak bo'lsa nima bo'ladi u odam? Xato qilsa ham kofir bo'ladi, deyapti. Mana shu joy hozir bizni boblarimizga tegishli joyi. Ijtihod qilib kerak bo'lsa, xato qilsa ham kofir bo'ladi, deyapti. Chunki bu masalalar hech o'ynashish mumkin bo'lmagan narsalar, ya'ni. Ikkinchi turdagi narsa shuki, mislu mas'alati ru'ya, masalan, Allohni ko'riladimi yo'qmi qiyomatda? Qur'on mahluqmi yo'qmi? Muvahhidlar jannatdan chiqib ketadi, jahannamdan chiqadimi yo'qmi, qachon bo'lsa ham? Masalan, xavorij mu'tazililar xilof qildi-yu, unda chiqmaydi deb. Arzinol jamoada muvahhidlar qachon bo'lsa ham jahannamdan chiqadi deyildi. Shunga o'xshagan masalalar. Ana bunda ham haq bir tomonda bo'ladi. Shuni to'g'ri topgan odam to'g'ri topgan bo'ladi. Xato qilgan odamni esa endi ixtilof bo'lgan. Kimdir kofir degan, mana kofir deganlar shu Shofiy va
u kishini ashoblaridan ba'zilar shunaqa degan ekan. Va yana ba'zilar buni zohiriga ko'ra olgan ekan, ya'ni kofir bo'ladi degan. Ba'zilar buni kufroni ne'matga olgan ekan. Ya'ni kichkina kufr bo'ladi degan ekan. Demak, mana shunaqa masalalarda hali Qur'onni mahluq desa, ba'zilar buni katta kofir deyapti, ba'zilar kichkina kofir deyapti. Aslida Imom Ahmaddan kelgan masalalar zohiriga qarasanglar, Imom Ahmad shuni mutlaqo kofir deganlar. Man qala innal Qur'ona mahluqun faqat kafar deganlar. Yoki boshqa rivoyatlarda hattoki man qala lafzi bil Qur'oni mahluqun fa huwa jahmiyun degan. Yoki boshqa rivoyatlarda fa huwa kafirun degan. Kim hattoki meni Qur'on tilovat qilayotgandagi talaffuzim mahluq desa ham kofir degan. Nima uchun? Chunki bari o'sha Qur'on mahluq degan gapga olib boradi bu degan. Talaffuzing kofir degan. Masalan, sizga oldingizga kelib aytadi. Qur'on mahluq emasmi deydi. Yo'q deysiz. Mana shu Qur'on kitobini qo'liga ushlatda, keyin aytadiki, shu kitobni varag'i mahluqmi deydi. Nima edi varag'i? Varag' mahluq, unda shubha yo'q. Shu varaqni ustidagi kitob yozilgan siyoh mahluqmi deydi? Rang. Ha, mahluq deysiz. Keyin aytadiki, unda nima qoldi o'zi mahluq bo'lmagan deydi. O'zi kitob nimadan iborat? Qog'ozdan iborat, siyohdan iborat, to'g'rimi? A, demak, Qur'on mahluq ekan mana deydi. Shunda haqiqatdan odamga kuchlik shakti tashlaydi. Haqiqatdan nima qoldi boshqa? Ha, Qur'on mahluq ekan deb iborat keyin. Ana shuning uchun Imom Ahmad aytganlarga yo'qdi shunday yoki. Bitta odam kelib aytadi, o'qiyotgan Qur'oning mahluqmi, Allohning kalomimi, seni kalomimi, kalomingmi deydi. Ha, Allohning kalomi deysiz. Aytadiki, til kimniki, Allohnikimi, senikimi deydi. Til meniki deysiz. Ichingdan chiqayotgan havo kimniki deydi, ovozni paydo qilayotgan havo. Ha, meniki deysiz. Havoning o'zi nima edi deydi? Mahluq deysiz. Ha, havo mahluq bo'lsa, ichingdan chiqayotgan havo seniki bo'lsa, u bu havoni harf hosil qilayotgan til tishlar seniki bo'lsa, boshqa nima qoldi? Demak, Qur'on ham seniki ekan-da deydi. Keyin ha, demak Qur'on ham mahluq ekan deb o'yladi odam. Ana shu ishkalga kavlab kirmasligi uchun Imom Ahmad aytganlarki, kim Qur'on tilovat qilayotgan paytda o'tirib olib, Qur'on mahluq emas, u meni talaffuzim mahluq desa kofir bo'libdi degan. Chunki odamlar shunaqa tushunadi, ha, sen talaffuzing mahluq degan nima degani? O'sha talaffuzing Qur'oning mahluq degani. Ana shunaqa gap tushunadi. Shuning uchun salaf solihlarda bu narsa o'zi kavlanmagan. Qur'on Allohning kalomi mahluq emas. Bunga dalil Alloh taolo oyatda aytadi. Va in ahadun minal mushriki nastajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalamaman. Hatta yasma'a kalamalloh. Bitta mushrik oldingdan kelib menga himoya ber desa himoya bergin. Toki Allohning kalomini eshitsin deydi. Mushrik Allohning kalomini kimdan eshitadi? Sizdanmi, Allohdanmi? Alloh o'zi gapiradi unga. Sizdan eshitadi. A, demak, sizdan eshitgan narsasini Alloh nima deb nomlayapti? O'sha Allohning kalomi deyapti. Shuning uchun o'qib turganingizda qo'rqmasdan mana shu og'zimdan chiqayotgan narsa mahluq emas deyaverasiz. Mana shu og'zimdan chiqayotgan talaffuzim Allohning kalomi deyaverasiz. Alloh aytib qo'ygan mana. Mahluq emas bu deysiz. Mana shu Qur'onni ham ushlab bu qog'ozimi, siyohimi mahluq emas bu deyaverasiz, ya'ni. Chunki hali kirsangiz, o'zi mahluq deb qo'yish kerak, iloji yo'q boshqa. Qog'ozi mahluq, siyohi mahluq deb kirsangiz, iloji yo'q, Qur'on mahluq deysiz kerak. Shuning uchun Muhammad shunaqa deganlar. Man qala lafzi bil Qur'on mahluq fa huwa jahmiy degan. Ya jahmiy ya'ni kofir degan. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganligi bu yerda, ya'ni bu masalalarda ham hattoki mujtahid bittasi to'g'ri bo'ladi mana. Bunda mana mujtahid ikkalasi ham to'g'ri deyilmaydi. Qultu fa hadha al ma'na mustaqarrun fi kutubi sharh as-sunnah va kutubi usul fiqh. Mana ma'nolar o'sha sharh sunna kitoblarida, usul fiqh kitoblarida aniqdir. Annal mujtahid la budda yakuna jami'an li alatil ijtihad. Mujtahid odam ijtihod asboblarini jamlagan bo'lish kerak va mujtahad fi bo'lsa amaliy furolar deyiladi. Mujtahad fi nima degani? Ijtihod qilsa bo'ladigan narsalar degani. O'sha amaliy bo'limlar deyiladi. Unday narsalarki o'sha qat'iy dalil bo'lmagan darslar deyiladi. فكيف يستقيم هذا مع من يقول بان المشرك المجتهد معذور endi mana bu qanday to'g'ri bo'lar ekan haligi odamlarning gapi bilan ular aytayapti-yu mujtahid agar mushrik bo'lsa ham uzrli bo'ladi deb to'g'ri kelmay qoldi mana ularning gapi menga chunki hadisda keldi deydi ular aytadi hokim ijtihod qilsa to'g'ri topsa bitta ikkita ajr xato qilsa bitta ajr ham mushrik bo'lib qo'ysa ham xato bo'lib bitta ajr deb boradi ajr qayerda unga mushrik bo'lgan bo'ladi va qavlihi ta'ala chunki robbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana anday qilaman deydi yana ular aytdiki unga dalil chiqmaydi mana chunki axtona degan joyi u tavhidga ketmaydi bu bir nechta sabablardan chunki mushrik o'zi qibla ahlidan emas bu la tu'akhizna axtona deganda qibla ahli gapirilyapti bizni javobgar qilma biz xato qilib qo'ysak deb ya'ni u qibla ahli bo'lgan odamning xatosini kechiradi u mushrik o'zi chiqib bo'lgan bizni toifamizdan ya'ni ikkinchidan u mushrik o'zi ijtihod asboblarini jamlamagan ijtihod asbobini jamlagan odam qanday mushrik bo'ladi o'zi hech qachon bir mujtahid
müşrik bu kolam hiç zamanda yani. Mesela de yani hakiki Rabbani alim bugün müştehid bulsa hani müşrik buladı. Üçüncüsü, eğer içtihat kısa şeriat izin birmegen neselerde şey hem günahkar buladı. Bu adam şuna kıldı hazır. Şeriat izin birmegen tavhidde içtihat kıldı. Ama akvalı sahabe ve aime min ba'dihim fi hadihil qadiyya. Şimdi kıskası hazır bana Kur'an'dan, sünnetten, icmadan deliller kilitirdik. Hatası huzur bu mesleğiye. Şimdi sahabeler sözlerden, imamlar sözlerden hüccet kilitirliyordu bu meselede. Yani hata kılıp, tavhidde hata kıyan adamın huzur bu mesleğiye. Şunlardan bana sahabeler zakat birmegenlerine kendi urun tuttular, yol tuttular. Hata kıyan mı duşlar adam zakat birmeyi? Hata kıyan da. Ularda tavili yok hatasını inabatı kıyamadılar o diyebdi. İtibar kıyamadılar. Ular hata hüccet kıyana kendimediler o diyebdi. Allah tümana bu sözünü oğandı ular aslında. Xuz min amvalihim sadaqatan tutahhiruhum ve tuzakihim biha. Ularda mallardan sadaqa alın. Ularda şu bilen tazeleysiz. Ularda şu bilen pakizeleysiz diyendi. Şunu hüccet kıyandı ular. Belki sahabeler indi bu ayette hüccet kıyandı yaptı kendini koyup koymadı. Uruş kıldı. Murtetki uruş kıyandı uruş kıldı. Bana bu bahsike müracaat kılınsın diyebdi. Uttu ki o zakat birime geldiler bahsini. İkinci delil, Abdullah Numar'ını tutken urunlarını karayın. Kaderilerde kendi urun tuttu, avvalki kaderiler çıkan diyor. Allah Numar dolu gekildi diyor, iktas sorab. Biz yurtumuzdan kaderiler çıktı dedi. Uşanda şubhalarını mutlaka itibarı görmedi. Şubha geçişken bu seyem. Yani onların gapını iyiştikken zahatını mı dedi, baratı ilan kıldılardı. Ve iradetahum tenzihallah ani zulüm. Ve onlar uzlarıca Allah'tan bir zulümünü biz İralet mahçımız diken dedi ular. Kaderde inkar kılıp güya ki Allah'tan bir zulümlü nafik mahçımız diken de. Ve şu bilen asli ular Allah'ın naqs kılıç meselesi güçlü kaldı. Kaderde inkar kılıp. Uzları sezmedi ular. Ve ulardan Abdullah baraat ilan kıvaldı. Şu yapılarını işken zahat. Bu doğrusu deki nakillerine müracaat kılın diye. Üçüncüsü imamlarda tutken urunlarını uttik. Bid'atul muğallaza kıyan kişiler hakkı da. Yani hala ki katta bid'at. Katta bid'at qilgan kişiler haqida ularda tavillerini itibarga olmadılar. Ularda cehaletini itibarga olmadılar. Ularning hatosini itibarga olmadılar. Bunga misol tarzida aytaman. Cheklov tarzida emas deyapti jahmiylar mana. Hatosini navbatga olmadılar u. Ala sabilil misal aytaman deyapti. Lal hasr. Shu jahmiylarga yana cheklamoqchi emasman deyapti. Ya'ni misol tariqasi man jahmiylarning hatosini navbatga olmadi. Jahmiylar ham ijtihod qilib xato bo'lgan. Jahmiylarda birinchisi o'sha Ca'd ibn Dirham yoki Ma'budul Jahannam kim bo'lsa ham o'shalarda bir bittasi ularning oldiga bir tupatuzik odam bo'lgan u ham. Jahmiylikni paydo qilgan yoki o'sha Jahm ibn Safvan at-Tirmiziy. O'sha Tirmizdan o'shidan chiqqan o'zimizdan. O'sha Jahm ibn Safvan aslida tupatuzik bir musulmon, o'zicha u ham bir ta'lim olib yurgan odam bo'lgan. Uni oldiga falsafachilar kelib qolgan. Falsafachilar bilan munozara qilib, falsafachilar aytganki, shu ilohing bormi degan, ha, qanaqa sifatda degan. Palon-palon deb sifatlarda, Qur'onning sifatlarini aytib bersa, haligi odamlar bilan munozara qilib, shu darajaga borganki, oxir-oqibatda bitta-bitta sifatlarda yengilavergan. Mana sifat bor desa, munozarachilar aqliy tomondan kelib, uni yengib tashlavergan. Falsafa bilan-da hali yengib tashlavergandan keyin bitta-bitta Alloh sifatlarini inkor qilib yuborgan. Demak, bu ham yo'q. Demak, bu ham yo'q. Aql bilan yenganda Qur'on sunnat bilan javob berish kerak edi. Qur'on sunnat bilan javob berganingizda olmasa bo'ldi, shu joyda to'xtatish kerak. Olmayaptimi? U yerda o'zingiz ham komir bo'lib ketasiz bo'lmasam. O'sha joyda to'xtatish kerak. Qur'on sunnat bilan munozara qilgan olmasa. U odam nima qilgan? Munozara qilib ketavergan aql bilan-da og'ri hamma Allohning sifatlarini inkor qilib olgandan keyin u yer aytganki, demak hech qanday sifatga ega bo'lmasa Robbing, unaqa Robbing yo'q ekan degan. Chunki qanaqangi narsa bo'lsin, uni sifati bo'ladi degan. Shunda to'xtalar meni o'ylab ko'raman deganda bir oy uyiga kirib o'ylab yotgan. Qorong'ida. Shuni ahmoqligidan deb o'ylanadigan narsa bu. Qur'onni olib o'qimaysanmi? Hadisni olib o'qimaysanmi? Agar Allohni topmoqchi bo'lsang, aqling bilan qayga borasan bu keng fazoda? Qayga borasan aqling bilan? Bir oy o'ylab keyin ijtihod qilyaptimi mana bu? Shunda chiqqanda aytganki, Alloh degan shu havodek narsa ekan degan. Havoni o'zicha uni nazrida hozir hech qanaqa sifati yo'q-da, lekin havo bormi? Shunaqa degan. O'zicha yengdimmi endi mana degan. Hamma tan oladiki, havo bor, lekin uni nimasi yo'q, sifati yo'q. Demak, Alloh ham shunaqa narsa degan. Bor-u, lekin sifati yo'q. Hamma Alloh sifatlarini inkor qilib o'rgan. Lekin bu gapida ham ahmoq edi. Hozirgi kunda havoni sifatlayapti.
keslar oti bor, ichida vodor oti bor, borib go'ri bor, yeri bor, ichida gazi bor, karboni bor, hamma narsasi bor. Sifatlayaptimi hozirgi kunda? Ha, demak, havo ham sifatsiz emas mana. U odam o'zini aqlicha noqislik qilib mana shunga kirgan. Endi o'sha odam ijtihod uzr bo'ldimi mana? Ijtihod qildi odam. Aytaylik, kerak bo'lsa mujtahidi ham deylik. Lekin noo'rin joyga ijtihod qildi. Ya'ni noto'g'ri ijtihod qildi. Qur'on sunnat bilan emas, aql bilan ijtihod qildi. Ana shuning uchun uzr berilmadi unga deyapti. Shuning uchun misol tariqasida men jahmilarni aytaman deyapti. قال ابن تيمية قال وأما تعيين الفرق الهالكة فأقدم من بلغنا عنه أنه تكلم في تضليلهم يوسف بن أسبات ثم عبد الله مبارك وهما إمامان جليلان من أجلاء أئمة المسلمين أما آية يبتكي ابن تيمية رحمه الله يتلر حركة بغن فرقة لارنا تعيين قلش لك دا إن قدم جي بزجي يتكن كشي وش موضوع دا أولانا زلالة حق دا جابرغن لار Yusuf ibn Asbot, Abdulloh ibn Muborak singari buyuk imomlar o'sha zarorat ketgan firqalar haqida eng birinchi gapirgan kishilar deyapdi. Ular albatta musulmon imomlarining eng buyuklaridan. Ular aytishganki, mana Abdulloh Muborak singari buyuk imomlar aytayapti. Bid'atning tomiri 4ta deyapdi. O'shandan chiqqan hamma firqalar o'sha bid'at tomiridan. Rofizilik, xavorijlik, qadariylik, murjiylik. Ana shu 4tadan chiqadi hamma bid'at. Xilma xil bo'lib shohlab ketaveradi keyin. Rofizilik, xavorijlik bu sahobalarda biri yoqqa, biri buyoqqa ketib, sahobalarda tuhmat bilan kofir bo'ladiganlar. Endi qadariylik, murjiylik bular iymon masalasida kofir bo'ladiganlar. Qadar bormi, yo'qmi, yaxshiligi Allohdanmi, yomonligi Allohdanmi, iymon nimadan iborat, amalmi, amalmasmi deb ana shu 4ta firqa hamma firqalarning asosi degan. Shunda Ibn Muborakka aytgan, Jahmiylarcha deyilgan. U Jahmiylar U 4 ta firqani boshi emasmi deganda Abdulloh Muborak aytgan ekanki, u Jahmiylar o'zi ummat Muhammaddan emas-ku degan. Unda nimaga sen bu ummat Muhammad safiga qo'shib murtadmi, murtad emasmi debsan? O'zi ular avvaldan kirmagan deganda ularni. Ha, chunki aytdiki, u qanaqa iloh bo'ladi? Qur'onda kelgan hamma sifatni inkor qilib tursa, qanaqa iymon keltirgan bo'ladi? Hammasini inkor qiladi Jahmiylar. Birorta sifati to'lmaydi Alloh taolaning sifatidan. U qanaqa ilohga iymon keltirgan? Va kana yaqul Nima aytardi? Abdulloh Muborak aytardi. Inna lanahki kalam al-yahudi wa an-nasara wa lanasati an nahki kalam al-jahmiyya. Biz yahud nasoniylar kalomini hikoya qila olamiz. Yahudlar unday deydi, nasoniylar bunday deydi deb. Lekin jahmiylar kalomini hikoya qilishga qodir emasmiz degan. Chunki yahudlar masalan Allohga sifatlariga iqrorda ular. Alloh unaqa, Alloh bunaqa sifatlarini aytadi Alloh taolon. Lekin ularda ilohini esa birorta sifati yo'q. Qanday ayta olamiz buni qilib Alloh haqida deyapti-da, shuning uchun bu yomon demoqchi Yahuddan ham Nasroniydan. Va qolda aydan qol al-Buxoriy Imom Buxoriy aytgan. Aqulu fil mushaf. Imom Buxoriy Qur'on to'g'risidagi ra'yi bu Imom Buxoriy. Bu Imom Buxoriy Qur'on haqida gapirishligi o'zi gapirmagan odatda Imom Buxoriy bu fitnaga kirmagan, lekin qo'yishmagan. Imom Buxoriy Nisaburga kelgan paytida Nisaburda u kishini juda dabdaba bilan kutib olinadi. Nisaburda hadis aytayotgan bir odam bo'lgan. O'sha odam Imom Buxoriy kelganini eshitganda aytganki, bu odam buyuk odam degan, o'shandan dars olinglar bor degan, shogirdlariga aytgan. Katta halqasi bo'lgan o'zini. Haligina bor ilm o'rganinglar degan. Hech qancha vaqt o'tmasdan bironta shogirdi darsda qolmay, hammasi Buxoriy darsiga bo'lgan. Hech kim qolmagan darsida. Kim odam hasari kib ketgan, alam kib ketgan. Xuddi yahudlarda ishini qilib qo'ygan. O'zi yo'llab o'sha odamga boringlar, dars olinglar shundan deb, hamma oldan qochib ketgandan keyin alami kelgan. Endi bir fitna qilamanman degan. Buxoriyning oldiga odam jo'natavergan, Qur'on haqida so'ramdan. O'sha vaqtda eng katta fitna ana shu Qur'on fitnasi bo'lgan. Shuni gapi uni maqsadi shu bo'lganki, Buxoriyda shu Qur'onni mahluq deydi yoki demaydi deb ikkita tomonni biri bilan mubtadiga chiqarib, oldidan odamlarni tarqatish bo'lgan. Imom Buxoriy Qur'onni mahluq deb qo'ysa kofir deydi. Natijada hamma oldidan tarqaladi. Qur'onni mahluq demasdan, yo Qur'on mahluq emas deb turaversa, qo'ymaydi. Og'zingdan chiqayotgan gapingchi deydi. Og'zingdan chiqayotgan gapimni agar mahluq emas desa aytadiki, demak sen o'zingni xoliqman deb da'vo qilyapsan, og'zingdan chiqqan kalomni mahluq emas debsan deb baribir yana shunaqa qilib uni takfir chiqaradi. Ikkita holatda unga takfir chiqaradi. Shuning uchun oldiga odam jo'natgan so'ragan. Imom Buxoriydan birinchi so'raganda yuz o'girgan, javob bermayman bu savolingga degan. Yana so'ragan, jamoat ichida so'ravergan, javob bermagan. 3-chi marta yana so'ragan, javob bermagan. Keyin g'azab qilib aytganki, "Al-Qur'on kalamulloh g'ayr mahluq" degan. Qur'on Allohning kalomi g'ayri mahluq degan. Qur'on sunnatda keyin gap shu bo'ldimi? Imomlarning gapi shu bo'ldi. Bundan hech qanaqa ta'na ko'rin yo'q. Keyin yana kavlashtirmasligi uchun aytganki, Imom Buxoriy shunda
bizning qalamlarimiz va bizning ovozimiz maxluq degan. Bizning qalamlarimiz yozayotganman Qur'ondagi va bizning ovozimiz maxluq degan. Ana shu joyini shunday olganda ular keyin bo'ldi ana Qur'onni Buxoriy maxluq dedi degan. Chunki boshqa nima deydi hozir? Hozir agar ana shu qalamlar maxluq emas desa, baribir kofir bo'lding deydi. Shuning uchun Imom Buxoriy boshida bir muqaddima qilgan. Qur'on Allohning kalomi maxluq emas deb oldimi? Duvagandan keyin uyog'ini qo'yishmagandan keyin bu qalamimiz maxluq degan. Qalam maxluq haqiqatdan ham. Shunaqa degan. Keyin bular Imom Buxoriyni oldin shu jihati hamma taqib ketgan. Taqib ketib hattoki darsida bironta odam qolmagan, uyda o'tirgan dars bermay. Hech kim qolmagan. Harginga borishgan yana. Odamlarni o'ziga qayr qaratib olgan yana. Shunaqa qilib fitna qilib. Qarang-da endi mana ahli ilmman degan odamlarda shunaqa hasad shu darajaga borishi mumkin. Shuning uchun bunda ajablanmas kerak. Bir shayx masalan bir shayxni shunaqa qilib balki yomonlab tashlaydi, yerga urib yer bilan bitta qilib tashlaydi. Hasiz bunda bu haq ekan deb gurillab unga qarab, bunisi haq ekan deb gurillab bunga qarab ketavermaydi odam. Aqlini ishlatib ko'rish kerak. Hasad bor unda ham, u ham ma'sum emas. Shunaqa qilgandan keyin ular Imom Buxoriy shu fitna qilgan, keyin Buxoriyning nomidan gap tarqatishgan. Buxoriy lafzi bil Qur'an maxluq dedi deb gap tarqatishgan. Lafzi bil Qur'an maxluq deyishdi Imom Ahmad nima degan? Kofir bo'ladi kim naqa desa degan. Jahmiy bo'ladi degan. Shunaqa qilib gap tarqatishgan Buxoriy jahmiy ekan deb. Chunki lafzi bil Qur'an maxluq deyapti degan. Buxoriy bu gapdan keyin baroati e'lon qilgan. Men hech qachon lafzi bil Qur'an maxluq demaganman degan. Qur'on Allohning kalomi deganman, faqat bizning og'zimizdagi talaffuzimiz maxluq deganman degan. Talaffuzi ya'ni og'zini, og'zi Qur'on emas. Ana shuning uchun Imom Buxoriyda hozir berdi ham aytayaptiki, mushafdagi Qur'on va kishilarning qalbidagi Qur'on ana shu Qur'on degan. Maxluq emas u. Kishilarning qalbida bo'lsa ham, mushafda bo'lsa ham u maxluq emas degan. Faman qala g'ayra hada, kim shundan boshqacha gapni gapirsa, yustatab uni tavba qildiriladi, tavba qilsa qildi, bo'lmasam uning yo'li kufr degan. Bo'lmasam uning yo'li kufr degan. Endi qarang, shu masalada shunchalik nozik masala mana. Shunday masalada xato qilib qo'ygan kishini ham yustatab deyilyaptimi? Yustatab nima degani? Tavba qildiriladi. Tavba qildiriladi degan nima degan? Bu kufr gapda aytgan deganimi? A kufr gap mana e'tiborga olinar ekan, hattoki xato qilgan bo'lsa ham mana. Bo'lmasam aniq kofir bo'ladi deyapti. Shundoq ham kofir hozir. Faqat tavba qildirish kerak bo'lgan kofir. Agar tavba qilgan qildirilgandan keyin ham tavba qilmasa bo'lmasa nima? Aniq yo'li kofir deyapti keyin uni. Aniq uni yo'li kofir bo'ladi. وقال صاحب عون المعبود وقال الإمام أحمد في رواية الفضل بن زياد قال سمعته وبلغه عن رجل أنه قال إن الله لا يرى في الآخرة bir kishiga xabar yetdiki bir kishidan yuqorida Fazl ibn Ziyodga xabar yetdi yo'q Imom Ahmadga xabar yetdi Imom Ahmadga xabar yetdi bir odam aytarmishki Alloh oxiratda ko'rilmaydi dermiş Imom Ahmadga savol qilishyapti. Bir odam shunaqa deyapti. Allohni oxiratda ko'rib bo'lmaydi. Shunda Imom Ahmad qattiq g'azab qilgan, keyin aytganki, kim shunday desa, Alloh oxiratda ko'rilmaydi desa, kofir bo'libdi, unga Allohni la'nati bo'lsin, unga g'azabi bo'lsin degan. Kim bo'lsa qat'iy nazar degan. Man kana minan nas. Hali avliyo bo'lsa ham deganda, man kana minan nas. Endi shu gapini eshitib, hozir Imom Ahmadni qarang. Odamlar borib shu gapni gapirgan odamlarga shu hukmni qo'yarmidi? Allohning la'nati bo'lsin dedi senga Imom Ahmad. Allohning g'azabi bo'lsin dedi senga Imom Ahmad dermidi? Ha, demak mana bu dalolat qilyaptiki, Imom Ahmad shu gapni eshitishi o'zi bilan shuni hukmini qo'ydi. Bundan boshqa unga hujjat qoyim qilish degan gap yo'q edi. Chunki bu Alloh qiyomatda ko'riladi degan masalalar hujjat qoyim qilishga muhtoj bo'lmaydigan masalalar bular. Har kim Qur'on o'qiydi odamlar. Har kim Qur'on o'qiydi. O'zi Alloh ko'riladi, ko'rilmaydi degan ixtilofgacha borib yetibdimi? Bilaveringki, bu odamning bu masalada ilmi bor degani. Ya'ni bu ixtilofga borib yetyapti, chunki ko'rilmaydi degan dalilni qayerdan olgan u? Shunga javob berish kerak. Ko'rilmaydi degan dalilni topganmi? Bu deganligi u odamning ilmi bor degan. Dalil topyapti mana. O'zi endi tavakkaliga aytib o'rgan odam bo'lsa, endi bir ahmoq ekan u. Kofir baribir. Tavba qildirlar uni ham. Tavakkaliga aytib o'rgan bo'lsa, lekin unaqa qilmaydi odatda odam. Tavakkaliga gapiravermaydi u. Alaysa Allohu azza va jalla yaqul. Alloh aytmaganmi deyapti. Vujuhu yawma idin nadira ila robbiha nadira deb. Bir yuzlar unda yashnagan bo'ladi. Robbisiga qaragan bo'ladi degan. Qanaqadaylik buni ochiq. Aytmaganmi deyapti mana. Kalla innahum an robbihim yawma idin la mahjubun. Albatta yo'q ular o'sha kunda robbilaridan to'silganlar. Ya'ni Allohni ko'rishdan to'silganlar ular. Kofirlar to'silgan, mu'minlar ko'radi deyapti.
Mana bunda dalil borki, mu'minlar Allohni ko'radi dedi. Qol Abu Davud, Abu Davud aytgan mana. Imom Ahmaddan eshitganman deyapti. Imom Ahmad oldida bir gap gapirildi. Allohni ko'rish masalasiga tegishli gap gapirilganda qattiq g'azabi chiqdi. U aytdiki, kim Alloh ko'rilmaydi oxiratda desa kofir bo'pti dedi. Endi uni ham gapirgan odam xato qilib gapirganmi? O'sha ham kofir bo'pti deyapti. Faqat uni tavba qildirdilar. Farqi shunda xolos. Qultu va fi hadal qadri al-kifaya bi fadillah lirradd ala hadha al-ishtibah. Demak, ana shu miqdorda inshaalloh kifoya qiladi yuqoridagi shubhaga raddiya bo'lishlikka, alhamdulillah deyapti. Qaysi shubha bo'ldi u? Xatoni uzr ekanligini olib, mushrikka ham xato qilsa uzr berish. O'sha shubhaga mana raddiya bildirildi kitobdan, sunnatdan, ijmodan, salaf solihlar so'zlaridan. Va bayon qilindiki, xato ruxsati bu dinning aslidan boshqa narsalarda uzr beriladi, deyapmiz. Tavhidlarda shirkni tark qilishda uzr berilmaydi. Mana bu masala kitob bilan, sunnat bilan, ijmo bilan sabit bo'ldi va salaf va imomlar mazhabi bilan sabit bo'ldi. Vaqt istafattu fi raddi ala hadha al-ishtibah. Men bu shubhaga raddiya qilishda juda ko'p to'liq gapirib yordim, deyapti. Istifoza qilib yordim. Chunki bu ilmiy omonat jihatidanki, o'sha bir ilmiy omonat jihatidan xatoni shu masalada dalil deyuvchilarda eng kuchli dalillaridan biri ekanda bu. Shuncha shu masalada ko'p gapirdim, deyapti. Ya'ni muxolif tomonning eng kuchli dalillaridan biri ana shu xato masalasi. Chunki johillikda ham o'shanga qo'shib olishadi, deyapti. Shuning uchun bu masalada ko'p gapirdim, deyapti. Va mashiyatillah hadala yakuna dabi fi baqiyati shubha. Alloh xohlasa, qolgan shubhalarga raddiya qilishda meni shanim unaqa bo'lmaydi, deyapti. Ya'ni uncha ko'p gapirmayman, deyapti. Har birta shubhaga unaqa 5 ta dars uyushtirilmaydi-da, inshaalloh. Fa minha bi mashiyatillah ma sawfa amru alayhim murral kiram. Ba'zi shubhalar borki, undan o'tganda shu murrul kiram bo'lib ketaman, deyapti. Ya'ni raddiya qilib ham o'tirmayman, deyapti-da. Shubhasi u nihoyatda arzimas bo'lganligi uchun livahani hissadid. Ya'ni raddiya qilishga arzimaydigan shubhalar bor-da gohida. Shuning uchun gohida shu murul kiram o'tib ketaveraman, deyapdi. Ishtibohga shu nihoyatda arzimas bo'lganligi uchun. Va immali annahu ajnabiyun anil istidlal fil masala. Yoki ba'zi dalillarga mutlaqo raddiya bermay o'tib ketaman, chunki shu masalasiga dalil qilishdan begona dalil keltirib o'tira gohida, deyapdi. Tortishaversangiz, tortishaversangiz hariga aytardilar-ku, qul huvalloh atga nima deysan deboradi. Ya'ni bu mavzudan tashqari dalil topib kelib o'tiradi-da sizga. Tushmaydigan narsani sizga dalil qilib topib o'tiradi. Aytayaptiki, shuning uchun unaqa narsalarga dalil ham keltirib o'tirmayman, deyapti. Tabillahi ta'ala at-tawfiq, inshaalloh shu to'xtaymiz. Kelasi dars havoriylar shubhasi haqida ular shubhalarga raddiya bildiriladi. Vallohu a'lam.